Hozir to'rtta ochaman пропуск bilan. Agar to'rttadan ham hech balo tushmasa, opingiz video chiqarmayman. Agar to'rttada tushsa, har bitta ko'rgan odam layk bosish kerak bo'ladi. Chek. Пропуск bilan to'rtta ochaman hozir. Bo'ldi o'zi. Yo, bu mana bir, endi bir boshlandi. Bilmaganda uchun qo'yaveraylik. Umringni oxirigacha layk bosib o'tib ketasanlar, basharingga qo'tamsanlar. Mandaqa omadlisi bo'lmasa kerak bu dunyoda, бля, hayot haqiqatdan слишком lakirmadi. Mana yana 3 ta ochaman, yana tushadi. Chek, juda ham tezlik bilan. Yo, nima tushdi anu? O'zim tushib qoldimki. Ay! Itlarga tushmasa endi nima tushishi mumkin? Qarang, hozir bunda x desam yana bitta narsa tushishi mumkin. Ayo, hazillashdim. Yana boshqatdan boshlaydi. Mana yana hozir sizlar bilan birga.